Xo'p, ag'aynilar, mana pul deysizlar, pul topish ham qiyin. Qorni urayapti, kirishani yopishimiz kerak mana. Ko'ryapsizlarmi? Mana qarang, uzun shipirni qaytib tortyapti. Musofirda shunday qiyin. Muzgalak. Muz uzun 788 metrlik shipir. Mana shunday. Qor, mana shunday qor qiyinchilikda pul topish ham oson emas. Qorni ko'rlaringizmi, qancha yomon. Qorlar чувствовать qilib sezyapsizlarmi? Birodarlar, mana shunday bir shipirni qorda oralashib, uzun 8 metrlik qiyi taxtay qo'yib, oyog'ingizdan kechib, mana shunday qiyinchilikda pul topayapti odamlar. Hamma pul, pul, pul deydi. Pulni endi ishlatishni bilingizlar, iltimos. Uy tarafdagilar ham hamma pul topish juda qiyin bo'ldi, ag'ayinlar. Azob kesib, qorni bu qiyinchilikda nima qilib.